Assalomu alaykum. Bugungi darsimiz folklorshunoslik va dialektologiyada ilmiy tadqiqot metodologiyasi fanidan 4-chi ma'ruza. Mavzu ilmiy tadqiqot mavzusini tanlab, uning dolzarbligini asoslash. Bu masalada biz ma'ruza yozganmiz, ma'ruza matnimiz bor. Shu bilan birgalikda taqdimotimiz ham bor. Biz bu yerda, ya'ni videoda ilmiy tadqiqotni tanlash, uning dolzarbligini asoslashni qisqagina bayon qilmoqchimiz. Hamma ilmiy tadqiqot olishni o'ylaydi. Lekin juda ko'pchilik olimlar yoki juda ko'pchilik tadqiqotchilar bu sohada kam muvaffaqiyatga erishganligini ta'kidlash kerak. Buning sabablari, birinchisi, ilmiy tadqiqot mavzusini tanlashga bog'liqdir. Sababi, ilmiy tadqiqot mavzusini birov tanlasa, demak siz ilmiy tadqiqot mavzusining mohiyatini tushunmay qolasiz. O'zingiz tanlasangiz, ilmiy tadqiqot mavzusining mohiyatini yaxshi anglaysiz va uning boshi qanday bo'ladi, oxiri qanday bo'ladi, shu haqida tasavvurga ham ega bo'lasiz. Men shu o'rinda ilmiy tadqiqot mavzusini tanlashni o'zimni boshimdan kechirgan holatda ta'kidlashni istardim. Men 80-chi yillarda o'qiganman va shu 80-chi yillarda demak bir necha mavzularni tanlaganman. Birinchi mavzum o'zbek tilining etimologik etimologiyasi bo'yicha bitiruv malakasi ish edi. Ustozlarim buni qo'ymadi. Keyinchalik men o'sha dialektolog tadqiqotlarini o'rganish uchun sheva materiallarini anamastik nuqtaidan o'rganishga bel bog'ladim va buni ustozlar qo'llab-quvvatlashdi. Natijada shuni bildimki, demak men anamastik sheva materialini anamastik nuqtaidan o'rganganda uni qanday va qanday boshlanishi, qanday tugallashini tasavvurga ega edim. Ilmiy tadqiqotlarimda shu holatni amalga oshirdim. Albatta, ilmiy tadqiqotni tanlashda ilmiy adabiyotlardan, ilmiy metodik adabiyotlardan, ilmiy usuliy adabiyotlardan, shuningdek lug'atlardan xabardor bo'lish kerak. Chunki ularni xabardorligi bo'lishining sababi biz albatta boshqalar ishlagan mavzularni tanlab qo'ymasligimiz kerak. Yoki boshqalar ishlagan mavzularga yaqin mavzularni ham tanlab qo'ysak, olib borayotgan ilmiy kuzatishlarimiz befoyda bo'lib qoladi. Shularni e'tiborga holda ilmiy tadqiqot mavzusini tanlash bu tadqiqotchining kelajagini, tadqiqotchining mehnatini ravonlashtiradigan, oydinlashtiradigan masala ekanligini ta'kidlashni istardim. Shuning bilan birga ilmiy tadqiqot mavzusining dolzarbligini asoslash kerak. Bu mavzu doirasida kimlar ilmiy tadqiqot ishlari olib borgan va ularda nimalar qilingan, nimalar qolib ketgan va tanlangan mavzu doirasida qolib ketgan masalalar qanday yoritiladi va qanday yechimga keladi degan savollarga uning dolzarbligi bizga ko'mak beradi. Shu o'rinda dolzarblik masalasini men quyidagi tasavvur qilardim. Mana bitiruv malakasini olasizmi? Yoki magistrlik dissertatsiyasini olasizmi? Yoki mana falsafa fanlari doktori ilmiy pedagogik shakldagi falsafa fanlari doktori ilmiy darajasini oladigan dissertatsiya va ularning avtor referatlarini ko'rasizmi? Dolzarbligi asosan o'sha ishlarning kirish qismida berilgan. Demak, dolzarbligi nafaqat dolzarblik, undan keyingi masalalar ham dolzarblikni ochadigan, dolzarblikning
o'ziga xosligini ko'rsatadigan tadqiqotlar sirasiga hisoblanadi. Men shu o'rinda ilmiy tadqiqotning kirish qismidagi barcha talablar ilmiy tadqiqot dorzarbligini ochib beradigan jarayon deb hisoblayman. Shu o'rinda ta'kidlashni istardim. Ilmiy tadqiqot bilan shug'ullanishning bir necha me'yoriy ko'rinishlari bor. Bular albatta ilmiy tadqiqot mavzusini tadqiqotchi o'zi tanlashi kerak. Albatta uning dolzarbligini tadqiqotchi o'zi yozishi kerak va albatta ilmiy tadqiqot mavzusining dolzarbligini va uning yechimini tadqiqotchi tasavvur qilishi kerak. Shundagina ilmiy tadqiqot mavzusi o'z-o'zidan ilmiy tadqiqot ishi sifatida shakllanadi va muvaffaqiyatli himoya qilinadi. Mana yaqinda bir magistrantim himoya qildi. Mavzusi Alpomish dostonida dialektizmlar edi. Qarang, Alpomish ming bir nuqtai nazardan o'rganilgan. Magistrantim bilan biz kutubxonalarni titkiladik, ammo Alpomish dostonining dialektal xususiyatlari o'rganilmagan ekan. Va bu esa bizning magistrlik dissertatsiyamizning mavzusini bo'lishga olib keldi. Uning dolzarbligini biz shunda ko'rdikki, Alpomish dostoni Ergash Jonbulbul tomonidan, Pulkan shoir tomonidan aytilgan. Ular esa Samarqandda yashagan. Demak, doston Samarqand dostonchilik maktabida shakllangan. Samarqandda ikkita sheva vakillari yashaydi. Ular qarlular va qipchoqlar yashaydi. Demak, dostonda asosiy masala dialektal xususiyat bu qipchoq elementlarining faol qo'llanganligidir. Mana shu qipchoq elementlarining faol qo'llanganligini magistrantim o'zini shevasi, ya'ni qipchoq shevasi misolida ko'rsatdi va ilmiy adabiyotlar bilan asoslab bergani uchun demak, bu magistrlik dissertatsiya ikkinchi o'quv yilida muvaffaqiyatli himoya qilindi. Va talabam o'sha himoya kengashining a'zolarining 6 savoliga o'rinli, to'g'ri, aniq javob berdiki, himoya kengashi a'zolari ishni yaxshi qabul qilishdi. Demak, xulosa qilib aytadigan bo'lsam, ilmiy tadqiqot mavzusini tanlash ancha bahsli va dolzarb masaladir. Bu mavzuni tanlash tadqiqotchining o'ziga bo'lgani to'g'riroqdir. O'zi tanlagani to'g'riroqdir. To'g'ri, mana birovlarning ko'magi bilan qilingan ishlari bor. Buni endi hozir endi yashirishni hojati, buni hamma biladi. Lekin shu qilgan odamlar keyingi bosqichga chiqa olmayapti. Keyingi bosqich degani nomzodlik dissertatsiyasidan keyingi bosqich, doktorlik dissertatsiyasi chiqa olmayapti. Nega kam doktorlar chiqyapti? Sababi o'shalar o'zi nomzodlikni mavsum tanlagan, o'zi nomzodlik mavsumini muvaffaqiyatli yakunlagan yoki magistr dissertatsiyasini muvaffaqiyatli yakunlagan. Shular keyingi bosqichga chiqib muvaffaqiyatli ilmiy tadqiqotlarni olib boryapti. Shuning uchun ham men ta'kidlashni qayta-qayta ta'kidlashni istardim. Ilmiy tadqiqot mavzusini tadqiqotchining o'zi tanlashi kerak va unga albatta ilmiy rahbar yo'l-yo'riq ko'rsatish kerak deb bilaman. Uning ya'ni ilmiy tadqiqotning dorzarbligini asoslash bir necha nuqtadan bo'ladi. Birinchi adabiyotlar nuqtasidan, ikkinchi tadqiq qilinish nuqtasidan, uchinchi o'rganilish darajasi nuqtasidan, to'rtinchi albatta tadqiqot. Bu tadqiqotning olib chiqadigan masalalari nuqtai nazardan bo'lishi kerak. Mana shunda bular o'z-o'zidan ilmiy ishlarning kirish qismiga xos xususiyatlardir. Mana shu xususiyatlarni umumlashtirgan holda ilmiy tadqiqotning dorzarbligi deyiladi.
olimlar ichida esa ilmiy tadqiqotning asosnomasi deb ataladi. Asosnomani shakllantirish, meni nazarimda eng to'g'ri yo'l bu tadqiqotchi tomonidan mavzu tanlanishi va asosnomaning shakllantirilishi hisoblanadi. Shu o'rinda yana bir narsani ta'kidlashni istardim. Magistrlik dissertatsiyasi ham ilmiy tadqiqot hisoblanadi. Magistrlik dissertatsiyasini mavzusini muvaffaqiyatli tanlash bilimki keyingi ilmiy tadqiqot bosqichlariga muvaffaqiyatli harakatga zamin hozirlangan bo'ladi. Ilmiy tadqiqot mavzusini o'zi tanlagan tadqiqotchi mavzusi to'g'risida o'nlab 20-lab, 50-lab maqola chiqarganligini guvohi bo'lganmiz. O'zgalar yordamida tanlangan ilmiy tadqiqot mavzusini yozgan tadqiqotchi esa bor yo'g'i yo 20 ta yoki 25 ta maqola chiqarganligini yoki juda kam maqolalar ilmiy tadqiqotlar e'lon qilganligini guvohi bo'lamiz. Albatta, bu davr talabi, sharoiti ham bo'lishi mumkin, lekin ilmiy tadqiqot mavzusi va uning dorzarbligi bajariladigan ilmiy tadqiqotning boshlanish nuqtasini va oxiri, ya'ni yechimini topib berishga eng zarur vosita hisoblanadi. Men bunda ilmiy tadqiqot mavzusi albatta magistrlik dissertatsiyasi nuqtai nazaridan qaralganda ham betakror bo'lishini yoki ko'p o'rganilgan mavzuning o'rganilmagan jihatlariga e'tibor qaratish o'rinli deb bilaman. Albatta, magistrantlarga ilmiy tadqiqot mavzusini tanlashda shoshmasdan va jiddiy e'tibor qilishlari kerakligini ta'kidlamoqchiman. Shu o'rinda professor Shavkat Rahmatullayevning ilmiy tadqiqot olib borish degan kitobchasini mazmuniga qaratmoqchiman. Domla aytadi, oldin deydi, ilmiy tadqiqot mavzusi doirasida birorta maqola yozing yoki hech bo'lmasa ilmiy tadqiqot mavzusi doirasida birorta ma'ruza qiling, keyin uni tanlashingiz o'rinli bo'ladi deydi. Men xuddi shu fikrni qo'llab-quvvatlayman. Ilmiy tadqiqot mavzusini tanlash uchun albatta mavzu doirasida birorta maqola yozish kerak va hech bo'lmasa shu mavzu doirasida birorta ma'ruza qilib ilm ahllariga o'zini munosabatini aytish kerak. Shundagina biz tanlagan mavzu to'g'ri va o'rinli bo'ladi. Shu o'rinda ta'kidlamoqchimanki, magistrlar ilmiy tadqiqot mavzusini tanlashda, uni bayon qilishda ham ancha passiv harakat qilishadi. Sababi birinchidan kamtarlik, ikkinchidan ilmiy adabiyotlarga kam e'tibor berilganligi va uchinchidan o'zgalarning yordamiga o'rganib qolinganligi deb bilaman. Albatta, bu fikrlarim ancha jiddiy tanqidiy holatda ketyapti. Lekin shuni ta'kidlashni istardimki, magistrantlarimiz magistrlik dissertatsiyasi asosida kelajakda yangi ilmiy tadqiqotlarni shakllantirishi va muvaffaqiyatli himoya qilishi o'rinli deb bilaman. Xullas, ilmiy tadqiqot mavzusi mavzusini tanlash dorzam masala, uning ilmiy tadqiqot mavzusining shartligini, dorzarbligini ko'rsatish masalasi esa ilmiy tadqiqotning kirish qismida mukammal berilishi maqsadga muvofiqdir. Buning uchun magistrantlarimiz, tadqiqotchilarimiz amalga oshirilgan ishlarning avtoreferatlarini, dissertatsiyalar bilan tanishib chiqish kerak. Men shu yerda ta'kidlashni istardim. Alisher Navoiy nomidagi kutubxonada, Fanlar akademiyasining asosiy kutubxonasida juda ko'p dissertatsiyalar, avtoreferatlar bor. Lekin u yerga boradigan talabalarimizning miqdori, magistratlarimizning miqdori esa yanada kamroq desam o'rinli bo'ladi. Vaqt ajratib ularni borib ko'rsak, biz ertaga yanglishmaymiz. Biz ertaga o'zgalar qilgan ishni qaytadan yozib qo'ymasligimiz aniq bo'ladi.
E'tiborlaringiz uchun rahmat. Savollar bo'lsa, marhamat, eshitaman.